O'tmas bu dunyodan. Kim ham o'tmas bu dunyodan, siz ham biz ham omonatmas. Bugungina sog'i yurganlari, erta bitta kamomatmas. Dunyo aro tansiqmiz u, ummon aro hasmiz go'yo. Allohimga ming bor shukr, bugun barchamiz sog'u salomatmas. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum azizlar, assalomu alaykum yaxshilar. Mana bugun 2022 yil. 27 avgust sanasida mahovati va tarovati bilan o'lkamizda jondong'i ketgan. Jayxon obod mahalla fuqarolar yig'ini. Hoca Murat akamız xonadonda yig'ilishib turganimizdan bag'oyat yashadmiz. Bu yig'ilishimizning asosiy sababchilari Oxunjon aka, Maftunoh xonim yangalarimizning ko'zlarining qorachiqlari, duru gavharlari, Shohjahon jiyanimizning sunnat to'ylarida yig'ilishib turganimizdan bag'oyat yashadmiz. Oxunjon aka, sunnat to'ylar sizga muborak bo'lsin. Ilohim shu yigitcha Olotimizda, Buxoro viloyatimizda, O'zbekiston Respublikamizda dong'a ketgan yigitlardan bo'lsin u. O'zbekiston Respublikasi bayrog'ini ko'klarga ko'tarsin. Shu ko'klarda ko'targanda haq bering. Shu haqlarda bizlar ham qatnashish nasibi ro'zaylagan bo'lsin. Mana bugun to'y ekan deb hammamizni chorlagan to'y boshilarga o'zimizning minnatdorchiligimizni bildiramiz. O'z chiroyli qilib davramizni bezab turgan Rustam va Dostona dizayn xodimlariga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Chiroyli ovqatlarni, shirin ovqatlarni bizga taqdim etgan oshpaz akalarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramizda. O'zbegimning har bir kuni to'y tantanasi yo'qki, san'atkorsiz o'tmaydi. Bugungi kuy qo'shiq san'atkorimizga hech biri si yetmaydi. Kutib oling, siz uchun kuylaydi Nozimjon To'yev. Kuyla mag'rur, kuyla san'atkor. Ovozingdan olam lol qolsin. Och pardasini shunday kuylaki, hatto bulbul sendan dars olsin. Marhamat Nozimjon. Yo'q shunday. Aytim keladi